Yoshiga to'lgan. Qaysi yurgan? O'zi shaxsemansmi? Marg'ilon ketyapman. Ha. O'yin dushanba kuni bo'ladi. Ha. Dushanba kuni keling. Hozir kutib olaman. Toshkentda. Uchiring, bitta dona uchirib ko'ring, bittaga ham chiqyapti. Mana Marg'ilon, mana mashina. Yolg'on yo'q. 7 yildan beri. Niyat Allohda. Qaynatam 5 yil o'ynadilar, chiqmadi, keyin o'lib ketdilar. Bitta chiqqani yo'q. Ilon chiqmasin. Ko'payda tashlab qo'y navoz qilib. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Man kelganman bu yog'iga, boshlanib berganman. Ha, bo'ldi. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Rahmat, sog' bo'linglar.